Salom do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Jivan kanali. Bugun sizlarga sovg'a vasvasasi haqidagi hikoyani so'zlab beraman. Kanal introsidan so'ng hikoyani boshlaymiz. Uxti, bu nima? Oo, bu boshqa gap. Vachach. Ey, sog'ashibdi-yu. Kim yo'mikan? Tezroq borib olish kerak. Sekinlasa boramiz, yulduzlarni qochamiz. Bu sog'a tushibdi, tezroq borib olish kerak. Voy, kim? Tezroq sog'ani olish kerak. Ey, dushman, ko'rmasdan borish kerak. Ey, berkin oldi-yu. Men ham berkinmasam bo'lmaydi. Endi nima qilaman? Voy, to't. Sog'ani olib bo'psan. O'zingni qiynab nima qilasan? Baribir sog'a meniki. Nima qilasan o'zingni qiynab? Battar bo'lginglar, babir sovg'a meniki. Sovg'a tushdi. Qaladan birinchi bor bo'lishim kerak. O'tinda yo'qoldi. Olg'a. Tezroq oldim bor bo'lishim kerak. Bo'laqo, bo'laqo, sovg'a. Ana sovg'a ketib o'tdi-yu. Men uni yo'qotish kerak. Granata bilan birlashib chiqqanimni ko'rsatdim. O'zingdan ko'r. Oyo! Ye, oxirgi odam ham o'libdi-yu. Ha, mayli, men yutdim. Hikoyamiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'ling, like bosib, kommentariya qoldirishni unutmang. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.